Assalomu alaykum qadrdon azizlarim hamda kanalimiz mehmonlari. Bugungi videorolikimizga xush kelibsizlar. Bugun men sizlarga bir-biridan qiziqarli bo'lgan hamda ibratli bo'lgan rivoyatlarni aytib bermoqchiman. Iltimos qilaman, videoni ko'rishdan oldin bitta like bosing. Demak, unda biz boshladik. Duolar qabul bo'lishiga doir hikoyalar. O'z davrida zulmi bilan mashhur bo'lgan Hujjaji zolim degan bir inson bor edi. Insonlar undan qo'rqib, Allohdan panoh tilar edilar. U o'zining zulmi bilan qanchadan qancha insonlarni, oilasini yo'q qilgan edi. Kunlardan bir kun Hujjaji zolim juda axloqli insonni sababsiz qamoqqa tashlab, qo'llarini kishanlab qo'ydi. Qamoqxonada kimsasiz yotgan bu muborak inson qo'llarini yuqoriga ko'tarib shunday duo qildi. Vala havla vala quvvata illa bika lakal xalqu val amru. Ya'ni kuch quvvat faqat yaratuvchiga xosdir. Yaratish va amr qilish faqat sengadir. Oqshom bo'lganda soqchilar hamma eshiklarni yopdilar. Atrofda u insonga yordam beradigan hech kim qolmagan edi. Tong yorishgan vaqt soqchilar qamoqxonaga bordilar. Lekin qamoqxonada bir dona taroqdan boshqa hech kim va hech narsa yo'q edi. Zolimga nima deb javob berishini o'ylab qo'rqqan soqchi uni huzuriga kelib aytdi bo'lgan voqeani. Hujjaji soqchilardan so'radi. Qamoqxonada nima degan edi? Shunda duo qilgan edi deb yuqoridagi duoni o'qib berdi. Unday bo'lsa ayib senda emas. Duo sabab u qutuldi dedi Hujjaji zolim. Solih insonlardan biri rivoyat qiladi. Oyog'imni suyagi qayrilib qolgan edi. Bir kecha kun og'rib menga azob berdi. Kundan kunga og'riq kuchayar edi. Og'riqqa chiday olmay Allohdan ixlos bilan duo qildim. Duo qilib turib uxlab qolibman. Shunda bir ilon kelib oyog'im og'riyotgan va yiring bosgan oyog'imni yaladi. Va menga azob berayotgan bu og'riqdan asar ham qolmadi. Uyg'onganimdan so'ng Robbimga qancha ko'p hamd qilsam shuncha oz deb o'yladim. Rivoyat qilishlaricha payg'ambarimiz zamonlarida tijorat bilan shug'ullangan bir insonning uyiga o'g'ri tushadi. O'g'ri tijoratchini ham o'ldirmoqchi bo'ladi, lekin tijoratchi o'g'ridan qancha molni olsang ham uni o'ldirmasligini iltimos qiladi, lekin o'g'ri rozi bo'lmaydi. Mol egasi o'g'ridan tahorat olib 2 rakat namoz o'qish uchun muhlat berishini so'raydi. O'g'ri unga muhlat beradi. Tijoratchi darhol tahorat olib 2 rakat namoz o'qiydi va namoz orqasidan shunday duo qiladi. Ya Vadud, ya Vadud, yazal arshil mashid, ya falalan lima yurin, assaluke binuri وَجِّكَ الَّذِينَ مَلَاءَ يَرْكَنِي أَرْشِكَ وَبِكَدْ رَتِكَ الَّذِي قَدَرْتَ بِكَ عَلَى خَلْقِكَ أَخْ بِرَحْمَتِكَ الَّذِي وَسِعَتْ كُلَّ شَيْءٍ يَا مُغِيثُ أَغِيثِينَ يَا مُغِيثُ أَغِيثِينَ. Oxirgi jumlani 3 marta takrorlaydi. Ushbu duoni o'qiganidan so'ng Allohning amri bilan yerga bir farishta tushadi. O'g'rini qattiq bog'lab tijoratchiga shunday deydi. Birinchi marta ya mug'isu deganingda osmon eshiklari taqillaganini eshitdik. Ikkinchi marta shu jumlani aytganingda Jabroil alayhissalom bu bechorani kim qaradi deb so'radi. Men darhol yordamga shoshildim. Mana ko'rib turibsanki, men yoningdaman. Shuni bilginki,
yordamga muhtoj bo'lib Allohga duo qilganni Alloh duosini qabul qiladi. Ushbu voqeadan so'ng tijoratchi payg'ambarimizning sallallohu alayhi va sallamning huzuriga kelib, bo'lib o'tgan voqeani aytib beradi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Alloh senga o'zining ismlaridan bo'lgan shunday bir muborak ismlarni o'rgatibdiki, u ismlar bilan duo qilsang, shu ismlar haqqi Alloh duoingni qabul qiladi. Alloh taoloning muborak ismlaridan biri Rohmandir. Rohman barcha bandalariga mehribon demakdir. Bu ism orqali Allohdan panoh tilaganlarga Alloh panoh beradi. Duo qilganlarning duosi qabul qilinadi. Bu hojati bor insonlarning hojatini ravon qiladi. Hikoyamiz ham Allohning shu muborak ismi bilan duo qilgan inson haqida. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ozod qilgan qullari bo'lmuş Zayd ibn Horis mushrik bir inson bilan yo'lchilikka chiqadi. Kimsasiz bir yerga kelganda mushrik uni qattiq bog'laydi. Zayd undan so'raydi: "Nima sababdan meni bog'lab qo'yding? Seni yo'q qilishni xohlayman. Nima uchun?" "Chunki sen Muhammadning yo'lidan yurasan va uni sevasan." Zayd uning qarori qat'iy ekanligini tushundi va Allohga ixlos bilan shunday duo qiladi: "Ya Rahman, ag'aysingni, ya'ni musulmonni kofir barcha bandalarga mehribon bo'lmuş Rahman Robbim, menga yordam ber. Shu vaqt mushrikka uni qo'yib yubor. Nima uchun uni o'ldirmoqchisan?" degan ovoz eshitiladi. U hamma yerga qaraydi, lekin hech kimni ko'rmagach yana uni o'ldirishga shaylanadi. Zaydga yaqinlashayotgan vaqt yana shunday ovoz eshitiladi. U hayron bo'lib yana atrofga qaraydi, lekin hech kimni ko'rmaydi. Yana bir bor Zaydni o'ldirishga harakat qilayotgan vaqtda avvalgilardan ham balandroq qo'yib yubor uni degan shiddatli ovoz keladi. Shunda Zayd ibn Horis: "Sen kimsan?" deb so'raydi. "Men Jabroilman. Ilk bor duo qilgan vaqt Sidratul Muntahoda edim. Ikkinchi marta duo qilgan vaqt birinchi qavat osmonida edim. Uchinchisida esa sening yoningga keldim va seni qutqardim." deydi. Xulosa qilamiz azizlar. Mening xulosam shunday: doim Allohga ishonish kerak, hamda ishonish kerak. Alloh bizni doim ko'radi hamda eshitadi. Bugungi rivoyatlarimizdan hamma o'ziga kerakli bo'lgan xulosani chiqardi degan umiddaman. Mana shuning uchun men sizlarga bitta emas, bir nechta hikoyalarni aytib berdim. Vaqtingizni ayamasdan bizni eshitganlaringiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Sizlar bilan o'zimni reklama qilmagan O'zbegimning beklarining qizi bo'ldi. Videoga like bosishni unutmanglar. Ko'rishguncha salomat bo'linglar, qadrdon azizlarim.